Vallahi havoya dim bo'libdimi? Ha, nimasini aytasan? Kontrlaylikmi, voy? Qanaqa kontur o'zi mana shu issiqda? Akrambo, nima diqqatsan shuna? Shunaqa ushmitdi shunaqa qanaqadir. O'sha sheytiga 1 million dollar puling bo'lib qolsa nima qilarding? 1 million dollar qolsa. Ha. Agar 1 million dollar bo'lganda borda. Unda Toshkentga borib 350 ming dollarga сразу Gelik sotib oldim. Ko'chada borib, po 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 po. Yo'q, men nima qilardim? Qolganiga ham o'ylab qo'yganman, bitta biznes o'ylab qo'yganman. Сразу hammasini o'sha оборот tiqib yuboradi. He? To'xta. Ha. Kassadan qolgan 2,5 million pulni qachon berasiz? Ha, beraman, hammasini оборот. Qo'y, bankingizni yopib berganman mana, esingizda bormi? Berasizmi o'sha pullarni? Yo'q, manga Bering o'zi. manga pul tushmasin aka. Наоборот ga tiqdim deb Yo'q, turibman. qara, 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 beraman. Qara. Qarzlari bor, Gelik diyor aka. Давай, pulni Sotaymi mashinani, bering pulni. O'zi 2,5 million pul 100 dollar sotamanmi Gelik? Kalla ishlatga qancha ziyon qilaman? Bizga pul kerak. E? Voy, mana yangi tadbirkorga bosim qilaverman. Chi u yoqqa turib olsa qayta. Ha, bersin. Shuni ha, to'shna. Beradi, beradi. O'shna misolni o'zi. O'shancha puling bor, mana issiqda bittadan muzda Red Bullga yurmaysan. Bu boshqa Red Bullga. gap. Ha. Ha, yuraver, bitta Red Bull. Kalla ochma, ko'manga. Sanga. Da, ikkalam bittadan. Давай. O'zi ikkala. Va, mana. Mana shedriyman-ku. E, gap yo'q. Va. Gap yo'q. Voy, biz yuradigan bo'lib qoldik, gaplashamiz. Sizlar. Boraylik. Endi Red Bullcha gaplashami? Kech bo'lib Jam ketdi, gaplashamiz. o'rtoq. Gaplashamiz. Ye, bilaman, tashlab qo'ymaysizlarmi? Bo'pti, ketarsan. Gelingni ehtiyot qil. Ha, bo'pti. E, Gelik deydi. Bu mashinanglar, ha. Xayolga kirgizib qo'yib. Xayoldagi pulni yechaman deb. Birning cho'ntagidagi pullar yechib qo'yibman. Yo'lga degan pul qolmadi. Man bersam qaytarib, okalar, qaytarib qo'ying. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor.